Yangi yil deganda birinchi ko'zimiz oldiga nima keladi? Mandarin, olivye, to'g'rimi? Kompaniyamiz shunaqangiki, hamma narsani vaqtida, soatida juda chiroyli qilib beradi. Ya'ni mana buni qarasanglarchi, mandarin ifori гель для душ. Vau, свежий mandarinni shunday ifori, qizlar, и mandarinli suvini, mandarinli qo'l kremi. Buni гель для душа si ham bor. И mana hozir специально mana shuni ochib ko'rsatib beraman. Dizayni qanaqaligini. Qizlarjonlar, nima demoqchiman? Kimgadir mana shu набор sovg'a qilsanglar, yaqininglarga, onajoninglargami, opanglargami, singilinglargami, ham новогодний, yangi yil shukuhini beradi, ham judayam dizayni judayam chiroyli. Mana bu uni ko'rinishi. Apelsin ko'rishi. Bu ayniqsa buni bolajonlarga bersa ham zo'r ekan. Dizaynini qaranglar chiroyliligini. Bolachalar uchun judayam chiroyli ekan. Ko'rinish dizayniga ham gap yo'q. Qo'l kremlari ham специально qish uchun mo'ljallangan. Qo'llarni quritib yubormaydi sovuq kunlarda. Bemalol tavsiya qilishinglar mumkin bo'ladi.